kuzatuvchilarimiz Rossiyadan, Turkiyadan, Amerikadan, shu chet elatlardan kuzatishadi. O'zlari kelib, sizni boshingizda turib, uyini fasadini qildirishadi emas. Sizga pulini tashlab bersa, nima hol ekanini aytsa, o'zingiz chiroyli qilib, uyda egasidaqa qilib topshirib bera olasizmi? Xudo xolisa qilib beramiz hammasini. Lazerli fasonlarimiz mana anatomiya rangda. Bular Sirdaryogacha ketyapti. Bo'ladi. Xudo xolisa. Kuniga 100 kvadratga yaqin chiqaradi. 100 kvadratga yaqin chiqaramiz. Xohlagan, ya'ni formalarni chiqarib bera olasizmi? Xohlagan formalarni xohlagan rangda o'zi xohlagan rangda chiqarib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz o'zimizni Andijondamiz azizlar. Nur Yevrofasadga tashrif buyurganmiz. Nur Yevrofasadda asosan sizlarga fasadning plitalarini yetkazib berishadi. Birinchi qulaylik tomoni sifat, ikkinchi qulaylik tomoni narxi ancha arzon. Ya'ni boshqa hamma joyda narxlarni sifatini surishtirib kelib turib, mana shu o'zimizni Andijonga kelib, olib kelsanglar bo'ladi, chunki narxlarni cho'tka narxida qilib berishadi. Azizlar, Nur Yevrofasad rahbari Shahzod aka bilan sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashakkur. Charchamay kelib oldinglar. Rahmat aka. Qancha bo'ldi boshlaganinglarga? Boshlaganimizga bir 3 oy chiqib qoldi. Xudo xolisa. Kuniga 100 kvadratga yaqin chiqaradi. 100 kvadratga yaqin chiqaramiz. Xohlagan, ya'ni formalarni chiqarib beramiz. Xohlagan formalarni xohlagan rangda o'zi xohlagan rangda chiqarib beramiz. Endi mana aylanib chiqdik. Sifatlari zo'r ekan. Mobodo misol qildirmoqchi bo'lganlar kelsa bo'laveradi. Kelsa bo'laveradi. Bemalol kelib, sifatni, narx-navosini bir surishtirib, tekshirtirib olsa, solishtirib olsa bo'laveradi. Bemalol. Ishimizga 20 yillik kafolati bor. Manzil qayerda endi? Manzil ishlab chiqarishimiz Andijon viloyati Andijon tumanida, showroomimiz, ofisimiz, ya'ni sotuv ofisimiz Andijon shahrida, Yangi yo'lda, markaz Baliq markazining yonida. Xolasi u yerga kelsan, xolasi bu yerga kelsan, farqi yo'q. Xolasi bu yerga kelsan, ha. Telefon raqamlarini qoldiramiz, telefonlashib ko'rishib gaplashib. Endi bu yerdagilar menimcha zakaz bo'lsa kerak, qayergacha ketyapti aka? Bu toshlarimiz lazerli fasonlarimiz mana anatomiya rangda, bular Sirdaryogacha ketyapti. Bo'ladi. Bu hozir chang bo'lib qolgan, bitta artiladi. Chang bo'lib qolgan. Keyin laklanadi, to'g'rimi? Laklanadi. Keyin uje turishini ko'rasizlar. Hozir biz boradigan joyimiz obyekt. Shunaqa laklanganmi yo laklanmaganmi? Laklanmagan, u o'zi bitganiga kecha bitdi. Bitkazildi, hali ancha-muncha chol ishlari ham bor. Xudo xolasa uni bitkizgandan keyin bir qo'yamiz videosini. Gap yo'q. Buchi. Buimiz 3D mahsulotlarimiz, bu o'zimiz shu ishlab chiqarayotgan Andijon tumanidagi akalarga, mana shu chaykan daryolarga ketyapti hozircha chaykanliklarga. Ha, deyarli hozir bu yerda ko'pi zakaz ekan. Ko'pi zakaz. Mana mana zakazlarimiz bor. Paltarashka deb qo'yamiz. Bu rata trendga kerak, ha? Bu trendga. Mana paltarashka ko'rishingizlar mumkin. Bu o'zimizni yaxshi Yangiobodga, Yangiobod akalarga qilib beryapmiz. Mana shuni ham yangilik qilsalar mana uni. Rangini qarang. Mramorni qanaqadir boshqacha chiqyapti. Bu svejiy ekan. Bu svejiy o'zi bugun chiqdi. Bugun chiqdi. Bu bitta akamizni zakaziga binoan bo'lyapti. Qanday qo'yish o'zi ideyasini aytdi, biz shunga qarab qo'yib beryapmiz. Qarang, sizni zakazlar orasida misol chet eldan ham zakaz beruvchilar bo'ladimi? Chet eldan yaqinda Tojikistonga sotdik, 3D mahsulotimizdan sotdik. O'zi paltarashka olaman deb kelgan ekan, 3D ko'rmaganga ko'rib, 3D qiziqib qolib, shu 3D'dan 78 kvadrat atrofida olib ketdi. Ha, demak, chet eldan ham dastlabki kelishsa bo'ladi. Kelishsa bo'ladi. Imkoniyatlari bor. Endi mana qarang, bizni kuzatuvchilarimiz Rossiyadan, Turkiyadan, Amerikadan, shu chet elatlardan kuzatishadi. O'zlari kelib, sizni boshingizda turib, uyini fasadini qildirishadi emas. Sizga pulini tashlab bersa, nima hol ekanini aytsa, o'zingiz chiroyli qilib, uyda egasidaqa qilib topshirib bera olasizmi? Xudo xolisa qilib beramiz hammasini. Hozir mana kelib ketishgan aka ancha pul ketib qoladi. 1000 dollar pul ketib qoladi. Kelib ketishni ham pulini fasadiga tiksin. Fasadiga tiksin. Zo'r bo'lsin, to'g'rimi? Chiroyli qilib qilib beramiz. Yaqinda sharxona ham qilib berdik. Shu bitta akamiz ikkita aka ishlayotgan Rossiyada. Shu Rossiyadan turib telefonlashib aloqaga chiqdik. Fonni uyda qo'lini tekkizishmadi. O'zimiz hamma narsasini qilib bitkazib, rahmatini ol, duosini ol akalar. Zo'rda. O'zi og'ir bo'lib kelmaydi. Misol avvallari bitta odam kelib, boshda turish kerak, aldab qo'yadi, unaqa bunaqa degan narsa. Endi mana o'zi ko'rib turibsiz, chiroyli qilib beryapsiz. Demak, bu imkoniyatlar bor. Bu sizlarga ancha puldan ham ekonom qilishga sabab bo'ladi, vaqtda ham. Chunki bitta fasad bitkizib ketish uchun ham bu yerga boring, bordiganda bilan biroz vaqt ketadi-da, shunaqa. Bu lekin tez bo'ladi. Bular tez bo'ladi. 100 kvadrat joyda qanchada bitkizib berasizlar taxminan? 100 kvadrat joyda uzoq 4 kun yoki 5 kunda. 4-5 kunda? Ha, 4-5 kunda. Misol mana endi buni trendga kirib ketganini savani bilasizlar. Misol eski uyini ham shunday reka to'qiydida yangi qilib qo'yaveradi. To'g'ri, shunaqa. Suv oqil yoki bo'lmasam ko'chirib tushir uni. Hech narsasiga tegmasdan fasadni. Reka tortadi, tamom. Hozir odamlar imorat qurishadi, qurilish qilyapti, g'ish holatda qolyapti. Uni suvatish kerak, 50-60 ming so'm rasvo har bir kvadratiga. Shu suvatmasdan turib ash holatda urvorsa bu ancha arzon tushadi. Suvadi puli ham yonga qoladi, suvadi puliga ozgina qo'ysa, bu keyin kafolati 20 yillik uchun 20 yil turib beradi inshaalloh. I tez bo'ladi, misol tez bo'ladi. To'y bir oydan keyin. Ha, ustabaq 15 kun, 20 kun yoki boshqa bir yugur-yugur, shu hech narsa qilmay telefon qiladi, bo'ldi. Hamma yerda o'zimiz bitkizib beramiz.
Chiroyli. Sokillari qanaqa bo'ladi? Misol, sokillarda ham bir-biriga moslab kombinatsiyalari bor-a? Ha, kombinatsiyalari bor. Uni bir showroomga borganda ham bir ko'rsatamiz, xudo xolasa, erta rang-barang qilib. Hozir bu yerda faqat zakazlik uchun, mana shu qoraga zakaz bo'layotgani uchun. Ha. Shu mo'k ranglar, shu asosan shundan quyilyapti hozir. Tayyorlab qo'ydik. Bu tomonda akalarimiz quyishyapti. Quyish jarayoni ham davomli ravishda zakaz chiqarib turilaveradi. Ya'ni abiyom kattaligining hisobiga siz zakazdan tezda tayyorlab beriladi. Aizlar, biz 1 euro fasadni showroomiga yetib kelganmiz. Aka, bu yerda manzilimiz shuncha metrlik. Bu yerda yangi o'rindik. Bu tarafdan kelib Jahon bozor, bu tarafdan kelib Trikotaj soy bozoridan kelish. Yo'q, Trikotaj tomonga ketish. Bu yerda mana lokatsiyamiz Turon to'xonasi bor, bu yerda ro'paramizda, bu yerda yangi yo'l balo markazi bor. Telefon raqamlari hozir ham xalqqa chiqib, Telegram WhatsApp bor. Telegram WhatsApp bor. Albatta, xalqqa chiqib bemalol bir tarafdan bo'ladi.